Assalomu alaykum barchaga. Bugungi darsimizda ham biz Blender Tour versiyasi bilan boshlab olamiz va darsimizning asosiy maqsadi bugun biz shu shaxmat donachalarini yaratish va ularga animatsiya yaratishdan iborat bo'ladi. Biz boshlashdan oldin avvalo hammasini tanlab olib obyektni va X tugmasi bilan o'chirib tashlaymiz va Shift A tugmasi bilan curve, bezier curve'ni qo'shamiz. Va ko'rganingizdek bir chiziq donasi qo'shildi. Endi Tab tugmasi bilan biz object modedan edit modega o'tamiz ko'rganingizdek. Endi buni X tugmasi bilan yana ham segment sifatida o'chirib tashlaymiz. Bu yerda bezier curve izi qoldi va Y ortografik o'tib olganimizdan so'ng shakl chizib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni shift, ya'ni uzun tugmani bosganingizda draw bosasiz va chizishni boshlaysiz. Masalan, bundoq qilib bundoq shaklda va bu ustki qismi va yuqoridan dumaloq shaklda yaratamiz. Ko'rganingizdek bu shaxmat darajasi bir yarmi, ya'ni bir qismi hisoblanadi va endi bunga biz modifier qo'shamiz, ya'ni add modifier orqali generation va screw, ya'ni aylantirib beradi, ya'ni shaklini chiqarib beradi. Ko'rganingizdek tana hosil qildi. Endi biz ortga qaytib olamiz, buni bosib va tanlagan holda va X tugmasini bosib biroz epaqaga keltirishimiz kerak bo'ladi. Ko'rganingizdek va X tugmasini bosamiz va bu ham to'g'rilab olib, buni ham o'zingiz xohlaganingizdek to'g'rilab olsangiz bo'ladi. Men ham o'zimga kerakli darajada to'g'rilab olaman. Va ko'rganingizdek va buni yana biroz X bilan ortga kengaytirib, buni ham biroz kengaytirib, bu to'g'rilashlarni o'zingiz ham to'g'rilab olasiz. Ya'ni videoda biz biroz kamroq vaqt sarflaymiz. Cho'zib yurmaslik maqsadida. Bu oddiy bir ko'rinishi bo'ldi. Shaxmatni tab tugmasini object modga o'tamiz va shift tugmasi bilan X tugmasini bosib duplikatsiya qilamiz. Ko'rganingizdek duplikatsiya qilib oldik. Endi keyingi qiladigan ishimiz tab tugmasi bilan edit modga o'tamiz. Bu edit mod object o'tganini siz bu yerda yuqorida ko'rishingiz mumkin. Ya'ni mana shu holatda ham almashtirishingiz mumkin. Bizga kerak bo'ladigan yana bir usullardan biri, buni biroz kichraytirib olib va buni Z bilan yuqoriga ko'tarib olamiz. Ya'ni bunga nisbatan biroz balandroq hisoblanadi va shunisi yetadi. Va bundan so'ng buni ham ya'ni shu holatda qoldirib va buni ham to'g'rilab olamiz. Agar shaxmat o'ynagan bo'lsangizlar, bu jarayonni yaxshi bilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni buni biroz aylantirib va S tugmasi bilan qisqartiramiz. Biroz qaytarib va shu holatda menimcha yetsa kerak deb o'ylayman. Buni tayyorlash biroz murakkabroq va vaqt oladigan darajada bo'ladi va shu sababli biz ya'ni ko'proq ajratamiz. Buni ham duplikatsiya qilib yoniga o'tkazib olamiz. Keyingisi biz tab tugmasini o'tkazib olib, tugmasi bilan va biz biroz buni ham yana ko'tarib olamiz. Z va R tugmasi bilan, ya'ni kosa sifatida hosil qildirib olamiz. Tugmasini bosib yuqoriga ko'tarib va S tugmasi bilan, ya'ni oldin R tugmasi bilan orqaga yo'yamiz va tugmasi bilan ko'tarib va shu holatga keltirib biz malika qirolicha ko'rinishga keltirib olamiz. Endi bundan keyin ya'ni objektga o'tamiz va biz har bitta jarayonni duplikatsiya qilib olamiz. Ya'ni shift tugmasi bilan va X tugmasi bilan duplikatsiya qilib olamiz va tab tugmasi bilan biz buni Z bilan biroz ko'tarib olish kerak. Mana shu holatda bu ya'ni qurol ko'rinishda bo'ladi.
bunisi malika, bu esa qurol ko'rinishda. Va bundan tashqari biz qurolni belini ham biroz katta qilib va undan so'ng bu yonini ham biroz kattalashtiramiz. Va ko'rganingizdek, hozir biz bu jarayonda, ya'ni 6 ta shaxmat donasidan, ya'ni 6 xil shaxmat donasidan 4 tasini yaratib oldik. Endi biz 2 tasini yaratishimiz kerak. Va keyingi yaratishimiz uchun biz boshidagi asosiy shaxmat donasini tanlab olib va Shift tugmasi va X tugmasi bilan keyingi qismga o'tkazib olamiz va buni ham Tab tugmasi bilan o'z holatiga keltirib olamiz. Bundan tashqari biz X tugmasi bilan vertexni bosib o'chirib tashlaymiz va ko'rganingizdek buni tekstlab olamiz. Buni ham tanlaymiz GX. Chunki bu holatida biroz qalinroq ko'rinishda shakllanadi. Va I tugmasi bilan Z tugmasini bosib yuqoriga ko'tarib olamiz va G tugmasi bilan yoyib olamiz va uni ham I tugmasi bilan yuqoriga ko'tarib, ya'ni G Z tugmasini mana shu holatga keltirsak bo'ladi. Yoki GZ biroz pastroq va shu holatda yetadi va buni ham bu holatda. GZ bilan biroz balandroq ko'taramiz. Ya'ni mana ko'rganingizdek buni ham epaqqa keltirib oldik va E tugmasi bilan va ichki tomonga yuz yaratamiz. X tugmasini biroz surib va Y va shu holat va I tugmasi bilan ichki yuzga hosil qilamiz va shu holatda yetadi. Oxirida bu darchalarni yopamiz va keyingisi murakkabroq ozgina biroz ko'pamiz hosil qilishimiz kerak. Ya'ni Tab tugmasi bilan object mode ko'tamiz va Shift va X tugmasi bilan yoniga duplikatsiya qilib olamiz. Bu keyingisi hammaga ma'lum bo'lgan, ya'ni otni biz hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Bu tomonni tanlab X tugmasi bilan vertex bilan o'chirib tashlaymiz va Z va G yonga surib olib, otni hukmi ko'rsatishimiz mumkin. Va bu taglik qism, ya'ni postavka bo'ladi va undan so'ng Shift A tugmasi bilan bezier curve qo'shib olamiz. Ya'ni bu ko'rganingizdek bu yonda qo'shildi. Bu sabab hozir bunga aralashmagan holda, ya'ni otni yuqori qismini, tana qismini chizib olishimiz kerak bo'ladi. Va bezier curve'ni qo'shganimizdan so'ng Tab tugmasi bilan yana object mode o'tamiz va X tugmasini bosib segmentni o'chirib tashlaymiz. Va shundan so'ng Shift va uzun tugmani bosib draw'ni tanlagan holda bizga kerakli bo'lgan, ya'ni qismni chizib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana shu joydan tanlab va otni bir yoni bu bo'yin qismi bo'ladigan bo'lsa va yuqoriga biroz chizib va shu ko'rinishda yana qaytamiz. Mana ko'rganingizdek otni yuqori qismini chizib oldik. GX tugmasi bilan va ko'rganingizdek va biz buni bosib olamiz va ko'rganingizdek bu bilan buni, ya'ni F tugmasi bilan bog'lab olishimiz kerak bo'ladi. Oldin buni tanlab S tugmasi bilan kichraytirib va GX tugmasi bilan orqaga biroz qaytamiz va buni ham biroz kichraytirib olib va ko'rganingizdek o'z ipga kelib qoldi va Z tugmasini yuqoriga ko'taramiz. Bu jarayonni asosan shaxmat o'ynaydigan qiziqadiganlarga tavsiya qilardim, chunki jarayon juda ham ajoyib holatda ketyapti. Va endi biz avval Tab tugmasini o'tib olib, buni tanlagan holda va sichqoncha o'ng tugmasini bosib convert to'dan, ya'ni meshga o'tib olamiz, ya'ni object sifatida. Va Tab tugmasi yana qaytamiz. Ko'rganingizdek bu safar nuqta shaklda hosil bo'ldi va A tugmasi bilan hammasini tanlab olamiz va undan so'ng biz E tugmasi bilan va Y tugmasini bosgan holda extrude qo'shishimiz kerak bo'ladi. Va Ctrl I tugmasini bosgan holda tanlamagan qismini tanlab olib va Y tugmasi bilan yana bu tomonga extrude qilib olamiz. Va ko'rganingizdek otni yana bir qismi tayyor bo'ldi desa ham bo'ladi. Va bu tomonni F tugmasini bosib to'ldirib olamiz
va undan so'ng va X-ray ko'rinishni qo'zib olamiz va bu tomonni tanlab F tugmasini bilan bosgan holda, ya'ni ikkinchi tomonni ham tanlab olamiz. Va shunday ekan, tab tugmasi bilan yana object modga o'tamiz va biz unga, ya'ni generate bo'limidan remesh modifierni qo'shamiz. Bu shakli juda ham o'zgarib qoladi. Buning uchun voxel size ni bosgan holda, ya'ni shift tugmasini bosib, ya'ni biz kichraytirishimiz kerak bo'ladi. Asosiy maqsad bundan, ya'ni otni burchak qismlarini to'g'rilashdan iborat bo'ladi. Shu holatda qoladigan bo'lsak agar, va endi biz ya'ni qayta shakllantirishni apply, ya'ni joriy qilishimiz kerak ekan oldin. Va endi object modedan sculpture mode o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Va siz soch qo'shishingiz kerak smoothga va yuqorida symmetricni tanlashingiz kerak, ya'ni x o'qi bo'yicha. Va ko'rganingizdek, ya'ni bu jarayonda siz ham amalga oshirishingiz kerak, ya'ni biroz chiroyli ko'rinishga kelib qoladi. Ot ham mana ko'rganingizdek ot ko'rinishda bo'ldi. Grab silusni bosgan holda, ya'ni biroz biza radiusini kamaytirib olishimiz kerak. F tugmasini bosgan holda va biz bu, ya'ni otni qulog'ini chiqarib olsak bo'ladi. Va ko'rganingizdek ajoyib. Otni shakli ham tayyor bo'ldi. Endi shift tab tugmasi bilan object modga o'tib olamiz. Bizga kerak bo'ladigan yana bir bu narsa, ya'ni tepa yomon pastni tanlagan holda kirasizlar, Ctrl J tugmasini bosib, ya'ni no mesh data joint. Bu aytgancha biz mesh emas bu ya'ni biz oldin buni meshga aylantirib olamiz va buni tanlab, buni tanlagan holda va Ctrl J tugmasini bosgan holda, ya'ni ikkilasini birlashtirib olamiz, birlashdi. Va tab tugmasi bilan qayta bosasiz, L tugmasini bosib, L tugmasini bosgandan keyin H tugmasini bosib yashirib qo'yasiz va buni biz yuqori qismini o'tib olib, ya'ni buni tanlaymiz va Ctrl number paddagi plusni bosganingizda o'zi mana avtomatik jihatdan kengayadi. Bu yo'g'ini esa o'zingiz qo'lda chizib olishingiz kerak. Yana biroz adashdik ekan. Ctrl plus tugmasini bosasiz va shift tugmasini bosgan holda va siqinchani o'ng tugma, chap tugmasi bilan va qolgan qismlarni ham tanlab olasiz. Videomiz cho'zilib ketishi mumkin, chunki ko'rganingizdek obyektlarni tayyorlash biroz murakkabroq bo'lishi mumkin. Ya'ni o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin o'sha ish jarayonida. Va endi biz X tugmasini bosgan holda face ni olib, ya'ni o'chirib tashlaymiz. Ko'rganingizdek o'chib qoldi. Yana biz bir ish qilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni shunday borgan holda shift alt tugmasini bosib, siqinchani chap tugmasini bosgan holda avvalo bu qismga o'tib olamiz va ko'rganingizdek, ya'ni polli burchaklar tanlandi va ko'rganingizdek va screen test va yoq qo'shishingiz kerak, ya'ni o'ng tugmasini bosib alt h. Endi buni biz qilishimiz uchun, ya'ni siqinchani o'ng tugmasini bosib subdivisionni bosgan holda ko'paytirib olsak ham bo'ladi. Boshqa iloji yo'q va ko'rganingizdek mana shu holatda. Endi keyingi ishimiz hozirgi holatga o'xshab siqinchani o'ng tugmasini bosib boshqa qayerga qiratila olamiz. Bundan ham xuddi shunaqa tanlaganimizdan keyin Ctrl A tugmasini bosib bridge data loop ni bosamiz va ko'rganingizdek bu birlashdi. Birlashganda ham juda ham ajoyib birlashdi. Shift N tugmasini bosib normal qilib olishingiz kerak bo'ladi. Y tugmasini bosasiz va bundoq qilib Shift N tugmasini bosib normal shaklga keltiramiz va tab tugmasi bilan va yana biz tab tugmasi, ya'ni object modedan sculpture ga o'tamiz. Bu yerda smooth orqali biz, ya'ni to'g'rilab olishimiz kerak bo'ladi. Va ko'rganingizdek, ya'ni bu qismlarni to'g'rilab olishga harakat qilyapmiz. Ratola shakliga moslashadigan darajada, ya'ni holatni ham to'g'rilab ketamiz. Va ko'rganingizdek mana object o'tgan holda mana 6 ta shaklimiz tayyor bo'ldi.